Ismingizni aytmadingiz-ku. Voy. Qishlog'imiz yigitlari yomon. Ota bobolarimizchi kalla kesar o'tishgan. Hali sen shoshmay turishim taka. Ha, tinchlikmi? Yo'q. Voy, kinochi. Ha, kino bahona diydor g'animat. Seni qidirib kelgandi. Ey jonon. 20 minutdan keyin tog'am uchib ketyapti. Mana shu bog'dagi oshxonada amakim ishlaydi. Kech, ey jonon. Olding, yo'q demang, cho'chog'idan aylanay. Sarjonni yuvmasak gunohga botamiz. Aylagaysan o'zingga avo. Inshaalloh Tangri adashganlarga ham, dahriylarga ham insof ato etsin. Avo makon. Ortiqcha tintuv qilishmaydi, o'tkazib yuborishadi. Aylagaysan o'zingga. Bitta zo'ri bor. Boshdan oxirigacha Ma'voyu makon. Shodiya raisni o'g'liga turmushga chiqyapti. Makon. Baland poshna tufligingiz bormi? Xotinlarnikimi? Yolg'izlik yomon. Odamni ish ishidan kemirib yuboradi. O, nima deyapsan? Ostona zinasiga qo'yganda. Otasi o'g'lim befarzand o'tmasin deb boshqasiga uylantirib qo'ydi. Zinaning ohiga. Endi qo'ymayman. Ohiga birdam. Urug'ini quritmagunimcha qo'ymayman. Ostona zinasiga Axir eski tanishmiz. qo'yganda. O'shanda xafa qilgan bo'lsak, unut. Undan ko'ra bizga sherik bo'l. Zinaning ohiga, ohiga birdam. Bu